Ko'chada kichkina upakovkasini palon pulga olguncha uyda o'z qo'lingiz bilan tayyorlaganingiz afzalroq. Kelinglar hozir trenddagi og'izda eriydigan amerikancha mini pechenyelarni tayyorlaymiz. Idishga xona haroratidagi yumshoq sifatli sariyog' va 80 gram shakar upasini solib, ocharguncha ko'pirtiramiz. Doimgidek men sifatli va mazali qalliq sariyog'dan foydalanaman. Ketidan xona haroratidagi bir dona tuxumni ham qo'shib, yana mikserlab olishimiz kerak bo'ladi. Endi elidan 300 gram oliy navli turon uni va 1 choy qoshiqdan vanilin shakari bilan razrixlitelda solib, xamirni aralashtiramiz. Tayyor xamir yumshoq plastilinga o'xshagan bo'ladi. Pechenyelarimiz yanada mazali bo'lishi uchun 100 gram shokoladli tomchilardan qo'shib yuboramiz. Tayyor bo'lgan xamirdan yong'oqdan kichkina dumaloqlarni yasab listga taxlaymiz. Pechenyelarimiz oldindan 180 darajada qizib turgan duxovkada 15, uzog'i 18 daqiqa pishiriladi. Shunaqa juda ham mazali og'izda eriydigan mini pechenyelarni xuddi semichka chaqqandek anchasini yeb qo'yganingizni bilmay qolasiz. Issiqqina choy, kofelar bilan ayni muddao. Shuning uchun sizlar ham tayyorlab ko'rib, yaqinlaringiz bilan retseptni bo'lishishni unutmang. Keyingi videolarda g'oyibona ko'rishguncha, xayr.